Qaysi molga? Maşın qilib turib Molni baholashyapti o'rtoqlar. ham beraman senga deganingga yo'q so'rab. Ketmani iziga o'sha bo'ldi. Sarib qilib olib keldim endi. Qaysi mol? Mashina? Beray mashina. Balatali yeychi yaxshimi? Manimi? Allah falan o'tdi, mashina itlasi yigitga o'tdi yemasa shunda. Hozirgi o'tlatib beradi. Qancha bo'lyapti bu 25 endi? million. 25 million so'm bo'lyapti o'rtoqlar. Deb qo'yaman-da. O'zi ham qulay chiqmagan. Qaskisi var. Vatalabi yo'q. Bolam zo'r, bolam. Juda pivoat so'radim ama. To'g'ri kelsa to'xtatib. Hamdalarni olsangiz so'rab. Zo'roq. Bo'zak deyapman, bo'zak. 25 million. Zo'roqdi-yu, hoji aka bering. Boshqadan so'ramayman. Siznikilik uchun yumushdan oshirga olmayman. Boshi ziyon qiladi aka, boshi. Hammasi pochinda birorta hali sotganim yo'q. Pochin olsa 3 ketadi shundan keyin mollaringiz. Siz Alina deganing uchun mashina savdo qildim. Olib sotganlar qimmat bo'lyapti mollarda. Ya tepani izi chiqib qolsa ham berib beraman deb aytdim. Novosmi bolasi? Izi chiqdi dedingiz. Yo izi chiqdi aka, lekin sariblar. Bering. Buni hisoblamang. Ana endi bu bo'lsa siz gapirib 200 ming so'm beraman. chiqib beraman mashina ovoz aka. Qancha? Bozorvoy gapni aytaveraman. Hoji aka bering. 25 deyapti. Bering, hoji. Yaxshi pul oldi. Bu ham ziyon qilib qolmasin, bir yerga yetirib Harakatni ham hammasini qilib qo'ydim. Ha, o'sha. Bering ama. Siz ham baraka toping, aka ham baraka topsin. Bering, bu ham bir yerga yetiradi. Yo, bilaman. Biladi, hoji aka qattiq. Biladi. Men qancha yalindim bu odamga kecha shanba kuni. 25 million. Sizga shuni ham bergan. Aytdi, yomon gapirdi. Nechtaga olasiz? Ya bilmayman, sen bilasan. Ja, naraqa ertalab Nech pul ekan bu? Yetalinchi deyapti. bugun ko'p molning uchun Voy. Bolasi ham bor. Nima? Ema ursan. 30 30 ming deyapsizmi buni? Ha, 30 million kami bor. Aka to'liq shart. Peshvoyiga olma aka. Ülkeden etsinizde bu büyük foydada. Shunga odam sizga aql qilish hojat yo'q. Bizdan ham ko'rib o'tkirsiz da. O'zingiz aqlingiz yetib turibdi. To'g'ri, men maqsadga bundan 15 da. Qanaqa ayb bu qanaqa? Men sizga o'zi aytaman, mashinada o'zi 10 tasi bor. Bitta katta bandada kunjalik keman ertaman kechqurun yeb bo'ladi shu. Ishonmaysiz, sizga turgan mol o'zgartirib bo'lmaydi. Lappalak olsangiz, men lappalak bitta molni 35 ga Xudoni rahmi keladi. To'g'ri. Hech semirmas. Bu o'zligidan ham sutdan chiqarib to'plab ketib qo'ydigan semirmakda.